Ассалаумағалейкум, еліміздің жаратушы инсанлары! Мынау Строй базар кірер ауыз, мынау біздердің магазин. Міне, бірінші мархамат деп қойыппыз. Жерге ертең баннер құраман, оның паспортын алу керек екен. Құдай қаласа, паспортын алып, баннер құрамыз. Бір ажайып азан сағат 8-де магазинімізді ашып алдық. Сол баннерді бір ажайып бір инсан паспортын алып бермекші. Міне, болгарка тасларымыз. Луга тас хақында бір сөз айтайын. Луга тастың үш түрі бар. Цехта істелгені haqiqiy российский луга тас бар. Кейіннен одан һәм бір бірінен парқы жоқ. Міне, парқы, міне, мынау сары арқасы, бұл завод, кейін мынау қара. Бұл Ташкенттен әкелеміз. Енді хорезмшілер бір кезде әкеліп тұрыпты, олардікі дым пәс та, несі, сипаты. Кесіп, не қылып көрген ұсталарымыздан сұрадым. Компрессор шлангілер бар: төртлік, алтылық, сегіздік, сегіздік, 10-лық, 12-лік шлангілеріміз бар компрессор үшін. Кейін, міне, трослар. Трос, міне, екілік, үшлік, так, төртлік тросымыз ғой, төрт, бес, алты. Міне, ішін бәрі изоляционный, изоляциясы жоқ бестігі бар екен. Ашылмай тұрған тросымыздан бар. Мынау сварка кабель, завод Узкабель. Мынау цех. Бұл сипаты қыстың күні, бұлар жазда болады да, қыстың күні бірақ опасно бұл. Мынау завод, мына Узкабель. Мынау 16-лық, мынау 10-лық сварка держагының кабельдері бар. Держактың кабель держаклары бар. Міне, ұшылары, мінекей, ұшылары бар. Ана нөмірлеп қойыппын, соған қарап, мінекей, балалар бағаларын айтады. Сол держакқа, мінекей, магнитлеріміз бар. Кейін мына сварканың нелері, мінекей, стекломыз бар: жетілік, сегіздік, тоғыздық, 10-лық, пластмасса килларам бар. Міне, мыналарым бар. Сол сваркаға тиесілі затларды айтып жатырмын да. Угол, мінекей, магазиніміз. Бұл қосымша ұстап тұрып не қылу үшін. Мына затларымыз бар. Кейін мынау кафельшілер үшін, кафель деп кафельге қойып. Кейін мына коронкілеріміз бар. Мінекей, коронкілеріміз неше? Алтылықтан бастап, мінекей, алты, сегіз, 10, мінекей, 33 кетті, мінекей, 75, 160-қа дейін бар, мінекей, размер. Магазинімізге келсеңіз, центровкасы бар, келсем бар. Ойбай, центровкасы бар. Енді бұны керек болса, енді центровкасы жоқлар арзанлау шығады. Оған, міне, мынау былай қоясыз да, мынау размері өзгереді жәненің, былай дірілге саласаң да, шуылдатып істей бересіз. Неше размері? 55. Кейін темір коронкілер. Міне, темірді прямо былай кесіп, бұлардан сол листілерге қойған ойнап кететін болса, бірақ бұлардың центровкасы бар, мінекей, ешқандай қиыншылық болмайды бұларда. Кейін мынау бұлар темір теседі, һәмме размерлері бар, мінекей, 15-тен бастап, міне, кетті, 40. Мынау жаңағы 12-ден бастап 14, 18, 20, 22, мінекей, 28, 32, 35, 38. Так, мінекей, жерде үлкен 55, 60, 65 кетті, міне, мынандай. Кейін мынау неге, мраморлар тесуге бұлар бар. Так, 20, 22 бетон. Keyin мына ағашқа пиркулемиз бар. Buning uzun gullari ham bor, kerak bo'lsa. Ағаш uzun. Bular keltirg'ina. Elton brendi, mine. El yerdan olamiz.